بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugünkü sohbetimizni ulamolarimiz tarixi, ularga bo'lgan suiqasdlar va bu suiqasdlardan kim manfaatdor ekanligi to'g'risida fikrlarimizni o'rtoqlashmoqchiman. Bunga turtki bo'lgan sabab bo'lgan mavzulardan biri bugungi zamonamizning allomalaridan muhaddis, faqih, taqvodor sufiy zotlardan bo'lgan Deyband ulamolaridan, Pokistondagi muftiy zotlardan bo'lgan Muhammad Taqi Usmoniy hafizahullohga qilingan suiqasd turtki bo'ldi mana shu suhbatni uyushtirishimizga. Nima uchun ulamolarga suiqasd qilinadi? Nima uchun ulamolarni jonlarini xiyonat bilan olishga harakat qilishadi? Bundan kim manfaat ko'radi? Ummatning ulamolarini o'ldirilishligidan ummatni nima zararlar kutib turadi? Mana bu narsalarni musulmon shaxs o'ylash kerak. Ilm qadri, ulamolarning sharafi, ummatning asl ta'mi ulamolar orqaligina bilinishligini biz his qilishimiz kerak. Ummatning ulamolariga suiqasd uyushtirayotganlar aniqki islom ummatining do'stlari emas. Agar ular chandiki bizni tilimizda gapirayotgan bo'lsalar ham oyat va hadislarni o'zlarining shaxsiy faoliyatlariga dalil qilib kiritilayotgan bo'lsalar ham ulamolarga nisbatan suiqasd qilayotganlar islom dushmanlaridir, islomning do'stlari emas. Karatoshi, Hindistonning Karatoshi joyida juma namozini o'qigani ketayotgan paytlarida Muhammad Taqi Usmoniy hafizahullohning mingan markablariga hujum uyushtirilgan, ikkita mototsikldan kelib to'rt kishi otgan, ikki kishi o'lgan deyishyapti, bitta shofir o'lgan, og'ir yarador bittasi, bitta tansoqchilari, ya'ni davlat tomonidan berilgan tansoqchi va shaxsiy yollangan tansoqchi ham bor ekan. Shunaqa yo'qotish bo'lgan. Alloh taolo o'tganlarni rahmat qilsin. Ustozimizning ustozi Shayx Muhammad Taqi Usmoniy hafizahullohni o'zi ummatning baxtiga muhofaza qilsin. Bu kishi 43-yilda tug'ilgan ekanlar. 1943-yilda tug'ilganlar, Deyubandning bir qishlog'ida, Deyubandda tug'ilganlar, ya'ni Deyuband qoriyasi deyiladi, Deyubandda tug'ilganlar. Ilmga mashg'ul bo'lgan, ilm bilan tanilgan oilaning farzandi ekanlar. Otalarining ismi al-Muftiy Muhammad Shafi bo'lgan, ya'ni Muhammad Shafi nomi bilan muftiylik qilgan, Pokistonda Hindiston o'lkalarida tanilgan muftiy zotlardan bo'lganlar. Dars, fatvo bilan 12 yil shug'ullangan ekanlar. Fatvo berish, dars aytish masalasida muftiy maqomida Muhammad Shafi Usmoniy rahimahulloh dars bilan shug'ullanganlar. Shu kishining o'g'illari Muhammad Taqi Usmoniy. Bobolari Shayx Muhammad Yasin 40 yil madrasada dars bergan ekanlar. Muhammad Yasin 40 yil madrasani mudarrisi bo'lganlar, ilm tarqatganlar. Hindistonda bugungi kunda, hozirgi kunda dunyoning barcha burchaklaridan eng islomning rivojlangan ilmiy hadis bo'lsin, fiqh bo'lsin, tasavvuf bo'lsin sohalarida eng ko'zga ko'ringan mutaxassislar
Şu Hindistan'da hazır. Hindistan, Pakistan etraflarından çıkar. Şu bilen birge Hindistan, Pakistan yurtları da en katta ihtilaflarını hem uşa cöyünde kozgatışadı. İhtilaf, türlü hıl ulamalarına hakaret kıladigenler, ulamalarını obrusuzlandıradigenler, troll profiller, troll kampanyalar, Hindistan ulamalarına nispeten ularını obrusuzlandırış, oralarına nifak, adavat, uruğularına sepiş için maliyevi bulsun, manevi bulsun, destek bilen işleyetken katta katta teşkilatlar var. Bütün dünyada Hindistan ulamalarının en peşkadem ikenliğini tan olgan zotlar, dünya boyunca mutafakkirler ham, bütün dünyada İslam ümmetinin içi de ihtilaf kozgaydıgan cemaatler ham Hindistan'dan yetiştirip çıkarılgan deyip aytışadı. Uşucaydan boşlaşken. Kadiyanilerden tartıp, Bahailerden tartıp, hatta Selefiliknin bir uçuyam şu cayda rivajlantırılgan. Selefilik degen de ben yani bunu Kadiyaniler, Bahailer, kafir taifeler gibi tingle zikir kılıp ularını obrusuna tecavüz kumak içmez ben. Ular Müslüman braderlerimiz. Lekin ihtilaf için en kulay cemaat. Her kanday vaziyette mavzunun asıl metnini başkaça düşün varışıp özleri ihtilaf kılıp uğradigen adamlar. Hazreti Üstadımız Şeyh Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf Rahimahullah eterdiler ki şular bar cayda ihtilaf var. Şular ihtilafını kozgaşadı ki ihtilafı cevap verseniz sizni hamma bilen talaşa uğradigen adam kılıp kursa çıkar hareket kılışadı. O halen ki siz ularının ihtilafı raddiye beriyetken bolasınız. Demek Hindistanlı şunaka halat değişedi. Ulamaları en peşkadem, peşva, hadis barası da bulsun. Fiqh barası da bulsun. En peşvalar, şu caylar, caylaşken. Hindistan'ın medreselerde okup durup, Arap memleketlerine borgen, institut, üniversite, camialarına okuşa kırgen adamlar, balalar, yigitler, Müslüman şahsiyetler, o cayda daim peşva baladı, peş baladı. Yani hakikatte üslubu hem eski üslub, bitti kitabını yadlap tüketme günce başka kitap kutkızmaydı. Hudda bizde ilgeri hücre sistemimiz. Hindistan'dan kegen özü aslıdır. Bizdeki hücre sistemlerini yutuklamaları şu bugün. Demek alim ahli ilimlerinin ailesi de katta bugünler. Özleri Karataşi'deki medresege müderris sıfatı da şu Darul Ulum degen medrese var Karataşi'de. Müderris sıfatı da iş boşluğuna gelirler. Yani şu Darul Ulum Medresesi'nin asasçısı Taki Usmani Hafizahullah'ın dedeleri buradalar. O kişi bu medresege asas salgına gelirler. Dünya boyunca o kişinin tutgan ordunları kanaka. Bu kişinin Kadı Temiz Eşşer'i bil Mahkemetil Ulya bi Pakistan. Pakistan'daki Mahkemetil Ali. Ali Mahkemenin Şer'i temyizi hesaplanırlar. Kazı en yani imtiyazlı kazılardan biri hesaplanırlar. Yani şu kişinin kolu bulmayınca şer'i mahkemenin hükmü icra bu miydi degen manada. Naibu Reisi Cemiyeti Darül Ulum bi Karataşi. Karataşi'deki Darül Ulum Camiası'nın reis naibi. Mansaplar rekeller. Naibi Reisi Mecmu'l Fiqhil İslami bi Cidde. Cidde'de, Cidde-i Mübarek de Mecmu'l Fiqhil İslami var yani. Fiqhil İslami Mecmu'su, akademiyesi var. Bana şu akademiyenin reisinin naibi hesaplanır kendiler. Udbu Mecmu'l Fiqhil İslami bi Rabitatil Alemil İslami bi Mekke'tel Mükerreme. Mekke-i Mükerreme'de Rabitatil Alemil İslami var. Bütün dünya Müslüman ulamalarının merkezi var. Mana şu merkezde azalar, ben sanayetkarların diğerli barçası ki Hazret Üstazımız Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf hem aza idiler. Şu dairedeki zat idiler. Bu kişi hazır şu mansaplarda tırarkarlar. Udvu Lecnetil Fetva vel Buhutil Urubiye fi Dublin. Dublin'deki Avrupa fatva lecneleri var. Bütün dünya
Yevropada bahs fatvo lajnasining a'zolaridan biri hisoblanar ekanlar. Dunyo bo'yicha e'tiroflari juda katta. Bu rasmiy e'tiroflar bular. Norasmiy e'tiroflardan hazrat ustozimizdan eshitganimiz fiqhi masalalarda, xususan moliyaviy masalalar mavzusida katta-katta ulamolarning ya'ni yig'ilishlarida ham bu zot agar gapiradigan bo'lsalar, qolganlar bu kishi quloq solar ekan. Hamma bir tomon bo'lsa-yu, Taqi Usmoniy hafizahulloh fiqhi ya'ni moliyaviy muomalalarda bir taraf bo'lsalar, ulamolar bu gap bu kishining gaplarini quvvatli ekanligini tan olishar ekan. Ya'ni doktorlik, magistr ishlari ham iqtisod, siyosat, islomdagi iqtisod, siyosat masalalariga oid ekan. Alloh subhanahu va taolo bu kishini shunaqa iqtidor bilan mukofotlagan. Keyin o'zlari kitoblaridan hozir ko'rib chiqamiz. Fathul Mulhim degan kitob bor. Ya'ni Sahih Muslimning sharhi. Shu ma'lum bir yarimgacha atrofiga sharh qilingandan keyin uning davomini, takmilasini bu kishi yozganlar. Ya'ni Fathul Mulhim asari Sahih Muslimning sharhi borasida bugungi kunda eng yetuk kitoblardan deb tan olinadi. Muhaddislar bo'lsin, faqihlar bo'lsin, mazhab ulamolari bo'lsin, mazhabni inkor qiladiganlar bo'lsin, Fathul Mulhimni o'qisa, Imom Muslimning sharhini qo'l ko'taradi, tan beradi. Va o'zlari juda ham hokisor insonlar, bu kishini tanigan, bilganlar, yon atrofda so'rashib ko'rishgan, bilgan odamlar e'tirof qiladi, hech qachon bir o'zlarini katta olib yurmaydilar. Ko'cha ko'ylarida, bozor o'charlarida o'zlari bozor qilib, odamlar rasmlariga tushib, quchoqlashib, ko'rishib, mana shunaqa qilganlari ko'p tarqagan. Juda ham tavozili odamlar, qorinlari ochib qolsa ko'chada o'sha siz bizga o'xshab gamburger olib, masalan deylikda endi, o'sha musulmon mamlakatlarida olib yeb ketaveradigan odam. Ya'ni demoqchi bo'lganim, tavozili odam. Lekin bu kishining maqomi bu kishining Alloh subhanahu va taoloning bergan iqtidorini, Alloh subhanahu va taoloning bergan qobiliyatini zohir bo'lishligi boshqa odamlarga nasib qilmagan holat. Men kim haqida gapiryapman? Shu kishiga suiqasd uyushtirildi. E'tibor beryapsizmi? Bu kishini hattoki dindan chiqqan deb gap tarqatgan odamlar bor. Ba'zi o'sha hozirgi kunda Barlaviy, Birlaviy, Biralviy nomini o'ziga qo'yib olib turib, turli gaplarni tarqatadiganlar Debandiylar madrasasini xoin sotqin qilib, odamlar ichida obro'sini pastga urib, xususan Debandiylarning eng katta shayxlaridan bu kishi Taqi Usmoniyni talaba, ilmi yo'q, dini ham o'rtacharoq degan obro'ga nisbatan suiqasdlar ham bor. Ularga ham biroz to'xtalamiz. Yozgan kitoblari bir qancha asarlari bor. Juda ko'p asarlar yozganlar. Ko'pi urdu tilida va bu kishining ingliz tilida ham mutaxassisliklari juda kuchli. Ingliz tilini ham juda yaxshi o'zlashtirgan ekanlar. Ingliz tiliga ham tarjima qilib kitoblar yozadilar, ya'ni. Ulumu Qur'on kitoblari bor. Tarjimati Ma'arifil Qur'on ilal Ingliziya, ya'ni Ma'arifil Qur'on degan kitobni ingliz tiliga tarjimalari. Yana takmilati Fathul Mulhim sharhi Sahihul Muslim. Sahihul Muslimning takmilasi, sharhining takmilasi, ya'ni tugamay qolgan, bu kishi oxiriga yetkazganlar. Fathul Mulhim nomi bilan asarlari bor. Hali aytganimiz juda ham yuksak kitob. Hatto o'zlari ham o'zlari tavozili odamlar, lekin qilgan ishlarini ba'zida ne'mat Alloh bergan ne'matni gapir bobidan va amma bi ni'mati robbika fahaddis Robbing bergan ne'matni gapirgin degan gapning bobidan qilgan ishlari ichida Fathul Mulhimni har doim qadrlar ekanlar, o'zlari e'tirof qilib, mana shu kitob meni hayotimda eng ya'ni meni suyanadigan kitoblarimdan degan ma'noda gapirar ekanlar. Buhus fi qadoya fiqhi muosara. Zamonaviy fiqhi muomalalarga faqhi muomalalari bor-ku, oldi berdi, savdo, bay, riba nima, bugungi kundagi foiz nima, kredit nima, misol uchun dunyo banklari bilan ishlash qanaqa, banklarda qanday sistema qilish kerak, qarzning muomalasi nima, bugungi zamonaviy muosir bo'lgan oldi berdi masalalarida kitob yozganlar Buhus nomi bilan mashhur. Kitobning asl to'liq nomi
بحوث في قضايا فقهية معاصرة زمانوي فقهي قضايالرده يعني واقعيالرده حادثالرده گه بخص شلر توغرسو ده 2 جلد يازگرلر بندن بر تخمینن 30 يل aldın Европа үчүн يازگرلر Европадагы мусулманлар уяққа хиджрат барып кылып барган Европанын капитал системасы сиясаты умуман башка мусулманлар улар билан кандай алды берди кылыш керек дегенде муаммалар чыга урганыны акыбатыда бухусну язып бергенлер 30-40 yıl aldınge gel bu. Keyin onu yenge ikinci cildini yazgenler. İkinci cildi sal keyirra yazılgen. Biz elhamdülillahi rabbil alemin bu hüs namlı kitabını ikkele cildini hem Üstazımız Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah'ın karşılarında huzurlarda okuyemiz. Hatta tercüme kılgemiz. İnşallah tahrir işleri yem keti yaptı şekilli. Tayyar bu gel. Bu kitaplar hem Allah nasip olsa çıkardı. Haqiqatda qoyil qolarli darajada tovuq so'yishlik masalasi uchun tovuqni apparatda so'ysa bo'ladimi? Zaboihlar, ya'ni bismillah Allohu akbar bilan so'yishlikni apparat bilan aytib so'ysa bo'ladimi? Tovuqni necha gradus suvda issiq suvga solsa bo'ladi-yu, qaysi gradusdan oshib ketsa sobo'lmaydi. Juda nozik masalalar, bu masalalarni o'rganib, bu masalalar bo'yicha musulmonlarning ehtiyojlarini qondirishlik uchun taklif tavsiyalar bilan Yevropani aylangan odam shu inson. Şu kişinin bir gapları var, şu bu husta aytadılar ki, bugünkü günde uzunun yemağı üçün, yani zabayihler, göçlerinin halal haramligiga itibar kılıç meselesi de, biz Müslümanlar Yahudilerden arkada kap gittik de geldiler. Yahudiler dünyanın kaysi burçakı varsa, uzunun göç mahsulatlarını, özlerinin itikatları bu içe halal sıfatı da Yahudi milletine yetkazı bir iş manası da katta katta urunuşlarını kılışken ve bunge erişken. Dünyanın kayır gibarın koşer tamamları var. Yahudiler şunu teşkil kılgen. Lekin biz Müslümanlar da digerler. Soddalik var. Mesela o şey göçünün tepesine halal de yazıp koysa ya ki şer'i yol bilan so'yilgan deb yozilgan etiket bo'lsa bo'ldi. Biz o'shanga ishonib ketaveramiz. Aslida bunga ishonsa bo'ladimi? Yo'q. Chunki Yevropada men borib ko'rganman deganlar bu kishi. Yevropada bismillahi Allohu akbar deb so'yishlik qonunini, qoidasini bilmagan odamlar ham katta miqdorda, ya'ni iste'molchi musulmonlar bo'lganligi uchun halol deb yozishlik iste'molchining ehtiyoji bo'lganligi uchun yozib o'rishaveradi. Hatta uşa kitapta bulsa gerek, ya ki uşa sohbetine arası demekin, Hazret etken midiler? Harkalay, Mısır'a Avrupa'dan ekspert balık giygen. Mısır devletiye Avrupa'dan ekspert kılıngan balık giygen. Uşa balığını tepesige etiketkege yazıp buyduğun eken. Şer'i yol bilen soyilgen deyip. Ben işin arsalarını keltirip aytadılar ki yolgan boladı. Yani balığını şer'i yol bilen soyuş degen şart yok ki. Balığını ölügeyem, tırgeyem halal. Onu Bismillah, Allah'a ekber deyip balık soyulmaydı. Yalgan yani. Müslümanlar ola vursun deyip halal deyip yaza uğradı. Lekin Taqi Usman'a yetediler ki, yo, bunge etibar karartışımız gerek. Uşa aparat aylanıp soyuyatkenle iki tane adamge aylık versiniz, aparatlı pulüge aylıkke adamlar işleydi. Bitti adam bir saatte şunca soyadı kılıp takliflerini kıyarlar. Bizni Özbekistan'daki tavuk bakadegen biraderlerimiz, shunga aloqador do'st yor do'stlarimiz doim fatvo so'rab, masala so'rab kelgan paytlarida asosan shu buxusdan Taqi Usmoniy hafizahullohning asarlari, fatvolari, masalalaridan kelib chiqib fatvo berilardi. O'sha paytda ham hozir tovuq masalasi bilan shug'ullanayotgan birodarlarimizning deyarli barchalari o'sha qo'lda so'yishlik qolgan masalasida o'sha gradus 56 gradusdan oshib ketmagan issiq suvga tiqishlik masalalarida shu fatvoga ergashishadi. Bu sal ya'ni yechim sifatida topilgan. Ahkamuz zabaih degan kitoblari ham bor, ya'ni qurbonlik ahkomlari, hukmlari. Ajoyib kitob bu kitob ham, ya'ni bu kitobni ham ko'z yugurtib chiqqanmiz. Ya'ni qurbonlik masalalari to'g'risida juda daqiq mavzulargacha, masalalargacha e'tibor qaratilgan. Tahdidun nasli fi mizanil aql va shar bu kitoblari bor ekan. Al Islam va iqtisodul hadis İslam ve bugünkü yangi zamanevi iqtisod nima bu haqida sallu salatakum favqa sunna
Bunu var. Usulül ifta, fatva usulleri. At-taklidu fi mizani şeriatı, şeriat mizanındaki taklit. Menheciyetul iştihad fil asril hazır. Hazırki asırda iştihat menhecleri, yolları. Nazratun abire havle ta'limil İslami fi Pakistan. Pakistan'daki İslami talimnin yani yorgun kurunuşu. Bak şunga o'xshagan bir qancha kitoblari bor. Bu kishining urdu tilida ham juda ko'p kitoblari bor. Masalan, safar haqida alohida kitoblari bor, boshqa boshqa. Bularga endi to'xtalib o'tirmaymiz. Umumiy xulosa sifatida mana shu zotga suiqasd qilinyapti. Suiqasdning ko'rinishi jonlariga tahdid bo'lyapti, ya'ni o'ldirish kerak. Bir ahli ilmni, ulamoni o'ldirish kimga manfaat beradi? Bir ahli ilmning obro'siga tajovuz qilish kimga manfaat beradi? Bir ahli ilmga nisbatan tuhmat kampaniyalarini uyushtirish kimga manfaat beradi? Bil ittifoq bunda musulmon aqli sog'lom, qalbi salim inson aytadiki, kofirlarga, dushmanlarga manfaat beradi. O'sha dushman kofirlarga manfaat beriladigan vaziyatlarda bizni ichimizda "Men musulmonman" deb turgan, o'zini iymoni, e'tiqodi, din g'ami bilan odamlarga tanishtirayotgan odamlar musulmonlarning obro'siga, xususan ilm ahllarining obro'siga tajovuz qilish bilan o'sha dushmanning xizmatiga labbay deyotgan odam bo'lib chiqadi. Buni ajratib olishimiz kerak, buni gapirishimiz kerak. Bu haqida biz ba'zi odamlarning shaxsiy obro'larini qurbon qilishimiz kerak. Kerak emas ularning shaxsiy obro'lari. Islom ulamolariga uyushtirilayotgan suiqasdlar u qaysi suratda bo'lishidan qat'iy nazar faqat va faqat musulmon ummatining dushmanlari tomonidan uyushtiriladi. Ularning rejalari asosida bu amalga oshiriladi. Endi nima uchun biz obro'ni qonga tenglayapmiz? Ya'ni jonga nisbatan qasd qilish bilan obro'ga nisbatan qasd qilish bir xil. Zikr qilyapmiz. Buning dalili bormi? Nimaga bu yerda bir odamning obro'siga tajovuz, uning nohaq aytgan gapiga qarshi chiqishimiz kerak biz? Nima uchun palon imomlar undoq? Nima uchun bu Qo'qondagi imom narkomaniya tarqatyapti? Degan tuhmat, obro'ga tajovuz, bunga o'xshagan harakatlar İslom dushmanlarining ishi deb nimaga qo'rqmay aytyapmiz? Asosimiz bormi? Yo shaxsiy tushunchamizmi? Mana shu joylarda yaxshi e'tibor qaratishimiz kerak. Bizni eshitib bilib turgan musulmonlarimiz qalbimizdagi tarafkashlik illatidan qutulib, samimiy quloq tutishimiz kerak. Ha, obro'ga tajovuz qonga, jonga, molga tajovuz bilan bir xil. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado'da Makka-i Mukarramada bütün İslam ümmetine hitap kılganlar. Oşa hitapta sahabelerden sonra geldiler. Aytganlar ki, ya eyyuhannas, ayyu yevmin hâze? Kalu, yevmun haram. Ey adamlar, kaysi künde turup sizler, bu gün kaysi gün? Degende, haram günü. قال فأي بلد هذا؟ Bu kaysa şehir deb soraganlar. Qalu şehr baladun haram. Yani Mescidul Haram, şehru haram, Mekke-i Mukarrama. Ne? Haram şehri deganlar. Odamlar aytibdi. Qala fa ayyu shahrin hada? Bu kaysa oy? Haram oyi deyishgan. Shunda aytganlarki qala fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hada. في بلدكم هذا وفي شهركم هذا فأعادها مرارا ثم رفع رأسه فقال اللهم هل بلغت اللهم هل بلغت demek deganlar bu kuningiz ne kadar haram yani hurmatga e'tiborga sazovor kun bo'lsa bu shahringiz ne kadar e'tiborga hurmatga sazovor shahar oy bo'lsa bu yeringiz ne kadar hürmetke sazavar, itibarge sazavar yer, şehir bulsa, huddu, huddu şunu singeri, kaningiz hem, malingiz hem, aciz obrularingiz hem, birbiringizge haramdır. Bunu deyip bir nece mette kaytardılar dediler, ravi. Köp mette kaytardılar,
Ve ahırda ettiler ki Allah'ım uzun güvah bul yetkazdım dediler. Yetkazıp koydum adamlar dediler. Bana şu hadiste Müslüman şahsiyetinin kanı, malı, obrusu bitti sınıfta zikir kılmayaptı. Şimdi Müslüman şahsiyetinin kanı, obrusu, haram ikenliğini zikir kılgen hadisi şeriften biz Müslüman ahli ilimnin, alimnin obrusu, kanı ve malının haram ikenliğini ne kadar ağırrak, ne kadar mas'uliyeti kıyırrak ikenliğini düşünüşümüz gerek. Şu cöyde bir ilmi istilah ayetip getemen, dalalet hakkıda. Misal için adamlar delil kiltiredi. Aytiyetken gapimizga delil kiltirişimiz gerek. Doğru mu? Ha. Delil ne degen savolga juda ko'pchilik cevap vermeydi. Masalan bir adam bir adamga tuhmat kıladı da, yoki bir adam bir adamni ayblaydi. Uşa ayblagan mavzusu bo'yicha delil keltir deseyiz, delil keltirmeydi de, atrofga o'tib nasihatni boshlaydi. Yoki gapni falsafiy, mantiqiy o'zining shaxsiy tushunchalarga burib ketadi. Dalil emas bu. Dalil dalolatun nas degan asosga qurilish kerak. Ya'ni dalilning dalolati aynan keltirgan mavzuingizga tushish kerak. Misol uchun deylik, dalolatun nas nima degani? Dalolatun nas yo o'ziga dalolat qiladi, yoki o'zidan yuqoriga dalolat qiladi. O'ziga pastga dalolat qilmaydi. Ana shu dalolatni, dalolatun nasni qoidalardan bittasi. Masalan, uchun Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo "Vala ta'kulu amvalal yetama" degan. Yetimlarning mollarini yemanglar degan. Mana shu oyatdan nima tushunamiz? Ilmiy asosda bundoq qarab turib, nimani chiqarib olamiz desa, dalolatun nasni bilmagan odam bu oyatdan yetimlarning molini yemaslikni qolganlarni molini yesak bo'laveramiz degan gap chiqarib olishi mumkin. Asli unaqa emas-da. Dalolatun nas noto'g'ri shu joyda. Yetimlarning molini yemang degan Alloh taolo yetimniki molini yeyishlikni harom qilyaptimi? Boshqalarning molini yeyish undan og'irroq bo'ladi, ya'ni shu darajada bo'ladi deyapti. Yana bir oyatda Alloh subhanahu va taolo "Vala taqul lahumma uffin" degan. Ota-onangizga uf demang degan. Uf kalimasi ota-onadan norozilik belgisining eng quyi nuqtasi. Hasan al-Basri aytadilarki, agar Qur'oni Karimda ota-onadan norozilik ifodasini ufdan ko'ra pastrog'i bo'lganda edi, Alloh taolo uni ham zikr qilardi. Qur'on shunday ilohiy kitobki, ota-onaga norozilik kayfiyatini bildirishlikda eng oddiy uf deyishlikni zikr qilgan Qur'onda. Vala taqul lahuma uffin degan. Ota-onangga uf demagin degan. Bundan nima kelib chiqadi? Ota-onani ursa bo'laveradi, uf demasak bo'ldi degan gap chiqadimi? Yo'q. Ufniki dema deyaptimi Alloh taolo? Undan yuqorisida haqorat qilish, unga itoatsizlik qilish, uni urish, uni tashab qo'yishlik o'ta qattiq degani bu. Dalolatun nas mana shu. Eng quyi nuqtasini Alloh taolo aytib qo'yibdi. Undan quyisi yo'q. Ufdan uf eng oddiysi. Undan yuqorilarini baqadir avlo harom ekanligi dalolat qiladi. Mana shuni dalolatun nas deydi. Bu dalillarni, bu dalolatlarni bilmagan odamlar sizga bir gapni nisbat berar ekan, o'sha nisbatga dalolat keltirib berishligi kerak. Oddiy insonlarning qoni halol, harom. Oddiy insonlarning, oddiy bir musulmonning obro'si harom ekanligini aytib turgan hadis ulamolarning obro'sining ne kadar og'ir ekanligini dalolat qiladi mana shu hadis. Shuni bilishimiz kerak. Nimaga? Chunki ulamolarni suiqasd qonini to'kishlik uchun dastlabki qadamlar, dastlabki urinishlar ularni obro'sizlantirish, odamlar ichida ularga nisbatan e'tibor suiqasdini qilish faoliyati dastlab birinchi etapda qilinadi. Kimdir unda der, kimdir bunda der. Misol tariqasida aytaman, zamonamiz tarixdan, qadim tarixdan boshlab islom ummatining peshvolariga suiqasdlar bo'lgan. Obro' ma'nosida bo'lsin, jon ma'nosida bo'lsin, boshqa ma'noda bo'lsin. Boshqacharoq jumla bilan ifodalay, islom tarixida e'tiborli ulamolarga obro' ma'nosida
qonlarini to'kish ma'nosidagi suiqasdga uchramagan ulamo yo'q. Yo'q. Nimaga? Chunki ulamolar islom ummatining peshvolari hisoblanadi. Ulamolarga islom ummati quloq solar ekan, doimiy suratda maydonda kuch-quvvatga ega bo'lib turadi. Mana shu kuch-quvvatni zaiflashtirish va bu kuch-quvvatni ustiga kuchliroq hujum bilan kelish uchun ulamolarga nisbatan, xoh u ichkaridan, xoh tashqaridan bo'lsin, suiqasdlar uyushtiriladi. Xoh obro' bo'lsin, xoh qon to'kishlik ma'nosida bo'lsin. Sanab o'tirmayin, boshidan boshlab sanab o'tirmayin. Xronologik keltirib o'tirishim shart emas. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan tortib Ramazon Buti rahimahullohgacha, Hazrat Umar radhiyallohu anhu dan tortib Taqiy Usmoniygacha, Hazrat Ali karramalloh vajohuhu dan tortib Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohgacha har bittalari, hammalari dushman tomonidan tajovuzga, obro'lariga nisbatan, jonlariga nisbatan suiqasdga uchrashgan. Ba'zilari shahid bo'lgan, ba'zilari Allohning muhofazasi saqlangan, lekin hali hanuzgacha o'sha obro'lariga tajovuz o'z kuchida, ya'ni odamlar buni gapirib yuradi, tarqatib yuradi, bir-birlariga nisbatan falonchi undog'idi, pistonchi bundog'idi deb yuradi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni shiyalar tamomiyla obro'lariga tajovuz qilishadi. Hazrat Umarni kofir murtad deyishadi. Hazrat Ali'ni dindan chiqqan deyishadi. Toifalar shunday odamlar bor. Bularning barchasining orqasiga e'tibor qarasangiz, yagona kuch, yagona markaz islom dushmanlari tomonidan uyushtiriladi. Pokistondagi bu Taqiy Usmoniy hafizahullohga qilingan uyushtirishlikni siyosiy maqsadlari ham bor. Pokiston kuchli davlat emas, quvvatli, hamma ishini o'zi xohlagan paytda qila oladigan davlat emas. Amerikaning qatta bosimi bor. Juda katta o'yinlar, siyosiy o'yinlar bor. Taqiy Usmoniy dek zotga hujum qilishlikda din dushmanlarining aniq proyekti bor. Hozir hech kim kimdir bo'yniga olganligi to'g'risida menda informatsiya yo'q, lekin aniq bilamanki, buni din dushmanlari qiladi. Bunga moliyalashtirgan, bunga dastak bergan Gazni bos biz orqangda turibmiz deganlar din dushmanlari bo'ladi. Buti rahimahullohni o'zimiz ichimizdan chiqib, siyosiy maqsadlarini quvvatlantirish uchun Abdulloh Buxoriy degani chiqib olib, kofirdan solib, dajjolga chiqarib, murtadga chiqarib, o'limidan xursand qilib qo'ydi atrofidagi odamlarni. O'zimizni diyorimizni ahli ilm deb e'tibor qilinadi, chunki aksar ahli ilmlik nisbiy bo'ladi. Ahli ilm e'tibor qilinadi. Bizning zamonimiz davrimizda yashagan musulmonlarning ichida Anvar Qorakamiz, Alloh rahmat qilsin. Shuni ichimizda turgan musulmonman deb turgan odamlar, saroy mullasi, eshak mulla, eshak ortilgan kitob ortilgan qilib yozib, obrusiga tajovuz qilishdi. Shar'iy nuqtai nazardan harom ish, payg'ambar alayhi salatu vasallam qaytargan ish, lekin ummat ichida 5 minglab, 10 minglab orqasida jamoati bor. Orqasida namoz o'qib turgan odamni bunaqangi obro'siga tajovuz qilish oqibatda nimaga olib keldi? Ba'zi johillarni hayajoni, qisqa hayajoni bilan kelib, suiqasd qilishlikka olib keldi. Musulmonman derdi o'shalar ham, musulmon. Biz masalan kofir demaymiz, lekin qilayotgan ishi dushmanga nisbatan qilingan harakat, dushmanning o'rtaga qo'ygan teoriyasini amalga oshirish. Ularga e'tibor berish kerak. Imom Ahmad radhiyallohu anhu aytadilarki, musulmon bo'lishlik alhamdulillah deydigan ne'mat, lekin ahli sunna bo'lishlik ikki karra alhamdulillah deydigan ne'mat. Ya'ni musulmon bo'lishlik Allohning fazli, ne'mati, lekin ahli sunna bo'lishlik bu ikki karra ne'mat bu. Ahli sunna bo'lishlik ikki karra ne'mat. Imom Ahmad radhiyallohu anhu ni kaltaklagan odamlar ahli bid'atlar edi. U kishining obro'sidan xavotir qilganlar edi. U kishiga tuhmat toshlarini yog'dirganlar dushman qo'lida o'yinchoq bo'lgan, o'zining siyosiy maqsadlari bilan o'zi xohlagan odamlarnigina obro'li bular. Mana shular ahli ilm, boshqalar hammasi tog'ut deyishlikni harakatida yurgan odamlar edi.
imom ahmadni bunaqa obro'sizlantirishga u kishiga suiqasd uyushtirishga uringanlar. Nimaga imom ahmad hadafda? Nimaga imom ahmad radhiyallohu anhuga nisbatan bunaqa qattiq keskin choralar ko'rishyapti? Nimaga? Chunki raddiyasi bor u odamni. Jim o'tirmaydi. Jim, ha bo'pti, birodarsizki siz ham Qur'onni maxluq deb yuring. Siz ham boshqa yo'ldan ketyapsiz. Biz ham boshqa yo'ldan ketyapmiz. Axloq odoblik bo'lishimiz kerak demaganlar. Bitta sakraganga ikkita sakraganlar. Lekin ikkita sakrashlari quruq ketmagan. Abjag'in chiqarib qo'yganlar, pachag'in chiqarib qo'yganlar. Shuning uchun hadafda bo'lganlar. Shuning uchun dushman bu kishini obro'sizlantirish, o'zimizni ichimizdagi odamlarni qo'li bilan u kishini jazolashga harakat qilishgan, urinishgan. Ibn Taymiya rahimahulloh. Endi musulmonlar yaxshida, alhamdulillah, biz xulqli bo'lishimiz kerak, odobli, axloqli bo'lishimiz kerak deb o'tiraverganlarida Ibn Taymiya rahimahullohga nisbatan hech kim hech narsa demasdi. Hech kim hech narsa demasdi. Lekin u zot rahimahulloh hech qachon jim turmaganlar. Rofizani ko'rsalar Rofizaga qarshi kurashganlar. Murji'ani ko'rsalar Murji'ga qarshi kurashganlar. Kim islomga nisbatan aqida e'tiqod borasida, fikriy tushuncha borasida, fiqhiy ma'noda muxolif deb bilsalar jim o'tirmaganlar. To'xtamasdan raddiy yozganlar, to'xtamasdan. Shuning uchun Ibn Taymiyaning hayoti doimiy suratda qamoq boshqa-boshqa bo'lib o'tgan. U kishini qamaganlar kofirlar emas edi o'zi aslida. Musulmonlar edi. O'sha musulmonlar obro'sizlantirish oqibatida u kishiga nisbatan tajovuz, unga nisbatan qotib ishlab ketdi endi. Boshqa ulamolarimizni ham tarixiga e'tibor bersak, barchalariga dushmanlar tomonidan obro'lariga, qonlariga, jonlariga tajovuz bo'lgan. Hatto Imom Buxoriyga ham shu tajovuz bo'lgan. Hatto Imom Abu Hanifaga ham tajovuz bo'lgan. Bu tajovuzlar faqat dushmanning manfaati uchun, ya'ni shaxsiy tushunchalarini diniy libos bilan o'ragan odamlar Mashallah qotib qolyapti, ko'z tegdi. O'zi onlaynga ham ko'z tegdi. Uzilib qolyapmiz. Fikrlarimiz ham chalg'ib ketib qolish ehtimoli borligi uchun umumiy xulosani aytaman. Ulamolarga nisbatan bu obro' ma'nosida bo'lsin, har turli tajovuzlarni qilayotganlarga biz nasihat qilishimiz kerak. O'sha dunyo bo'yichagi, butun dunyo bo'yicha ulamolarga nisbatan bunday odamlarning shaxsiy tushunchalari bilan, ya'ni o'zlarining falsafalari bilan ulamolar undoq qilish kerak, ulamolar mundoq qilish kerak deb o'zini tushunchasi bilan ulamolarga yo'l ko'rsatishga urinayotganlarga nasihat qilishimiz kerak. Agar sen ko'rsatgan yo'l bilan yurganda edi, ular ulamo bo'lmasdi. Sen ko'rsatgan yo'l bilan ulamolar amal qilganda edi, ular senga o'xshagan odam bo'lardi. Bitta birodarimiz aytayapti, menga aytayaptiki, nimaga deyapti, o'sha 4999 ta imom chiqmadi bitta odamni himoya qilib. O'shanda chiqsa balki yaxshi bo'lib ketardi, deyapti. Ummatning qadari taqdiri bilan o'ynashish bu. Men aytayapmanki, ha, yaxshi. O'sha 4999 ta imom chiqsa yaxshi bo'lib ketishligiga garantiya berasanmi sen, deyapman. Bo'ldi, senga ergashaylikmi? Hammani olib chiqamiz, misol uchun.
sen aniq aytasanmi shu zo'r bo'lib ketadi deb. Yo'q, bunga javob yo'q. Bunaqa gap gapirsangiz falsafaga, safsataga, o'zining eski g'ordan qolgan fikrlarga o'tib ketadi odamlar. G'ordan qolgan fikrlarga o'tib ketadi shunaqa odamlar. O'shaning uchun bunaqa g'ordan qolib ketgan odamlarning fikrlari shariat hisoblanmaydi. Ularning falsafasi, ularning safsatasiga ergashilmaydi. Qadimdan ulamolarimiz nima uchun Qur'oni Karimni tafsiriga, tarjimasiga e'tiroz bildirishgan? Chunki Qur'on ilmlari oson ilm emas o'zi. Hamma o'qib o'rganib ketadigan ilm emas. Lekin islomga amal qilish oson. Qur'on ilmlari hammaning oyog'i ostiga tushmasligi kerak. Hamma o'tirib olib, mana Qur'onda manaqa oyat bor ekan, mana bu hadisda manaqa narsa bor ekan deya urishligi islom ummatining ichidagi e'tiborli shaxslarga nisbatan tajovuz bo'ladi. Mana bo'lyapti hozir, e'tibor qilyapsizmi? O'zi g'ordan chiqqan islom ummati uchun e'tiborli bir shaxsiyat emas. Tanisa atrofida 5 ta 10 ta odam taniydi. O'sha 5 ta 10 ta odamni himoya qilib butun boshli musulmonlarni qurbon bo'lishligini xayoliga keltirmayapti. Keltirmayapti xayoliga. Chunki unaqa xayol yo'q unda. Bir odamga tuhmat qilinyapti, bo'xton qilinyapti-da, o'sha tuhmatni nima deyapti? Bu hech kimga sirmas deb tarqatyapti. Masalan, meni ba'zi gaplarimni bitta qo'qonli bitta ukamiz aytayaptiki, sizni kurakda turmaydigan so'zlaringiz sirmas hech kimga deyapti. Mening kurakda turmaydigan so'zlarimni oldin isbotlash kerak va uning sirmas degan gapi kimga sirligi, kimga sirmasligini isbotlash kerak. Desak yo'q. Palon gapingiz kurakda turmaydi dedi. Men oyat, hadis ulamolarning ijmosi bilan dalil keltirdim. Yo'q, bu kurakda turadigan gap bu. Bu juda ham kurakda turibdi bu. O'rnida turibdi shu. Endi bunga javob berdingiz, darrov sakrab boshqa tomonga o'tyapti. Nimaga? Bular ya'ni shaxsiy tushunchasi din ularni. Falonchiga nisbatan noto'g'ri gapirdingiz. Xo'p, shaxsiga emas, qilgan faoliyatiga noto'g'ri gapirdik. Xo'p. Uning joniga qasd bo'lib qolmaydimi? İnşallah o joniga qasd bo'lmaydi, lekin sizlar qilayotgan faoliyat bilan butun boshli O'zbekistondagi imomlarning joniga qasd bo'lsa maylimi? Tanganing ikkinchi tomoni yo'qmi? Faqat bitta tomon tushadimi sizlarga? Sizlar nima desanglar bo'laveradi. Sizlar nima qilib sakrasanglar bo'laveradi. Bechora imomlarimiz qo'lidan kelgan xizmatni qilyapti-da, u sizlar aytgandek faoliyat qilish kerakmi? Imomlarimizga siz yo'l ko'rsatasizmi? G'ordan chiqib g'ordan chiqib siz yo'l ko'rsatasizmi imomlarga? Yo'q, ya'ni sizni aytganingizni qilish kerakmi? Sizni aytgan siyosiy yo'lingizga yurish kerakmi? Yo'q, oyatga yurish kerak. Ko'rsating oyatni. Xo'p, o'sha oyatga qanday yurish kerakligini siz ahli ilmlardan o'rganishimiz kerak. Biz shunday bo'lishimiz kerak. Masalan, menga aytyapti-yu bittasi, nimaga sutka bormayapsiz? Bormadingiz. Sutka borib ro'molni himoya qilishingiz kerak edi. Siz aytgan yo'l bilan himoya qilishim shartmi? Boshqa yo'l yo'qmi boshqa? Boshqa foydaliroq yo'lni ko'rib turgan bo'lsam-chi men? Bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Nima uchun shu darajaga tushdi? Bu masalan ijtimoiy tarmoq shunday maydonga aylandiki, o'zi umuman faoliyatda mutaxassis bo'lmagan odam ahli ilmlarga, katta-katta zotlarga tashaq oladigan, sakray oladigan, beodoblik qila oladigan vaziyat tug'ildi. Imkoniyat tug'ildi, qilishyapti shuni. Mana masalan bittasi meni Dahriyning sahifasida masxara qilyapti. Ungacha e'tibor bermaganman, u odam bilan ro'baro' ham kelmaganman, gaplashmaganman, ko'rishmaganman. Birinchi marta ko'rishganimda yo o'zi sakragan. Bitta kalla ikkita jag' degan o'zidan o'zi. Hayron bo'lganman. Keyin o'zini sahifasiga kirib ko'rsam, o'y Karl Marl qilib meni masxara qilib yurgan ekan o'zi. Uni qilgan faoliyatlari menga nisbatan tajovuz emas ekanda, u mening jonimga qasd qilayotgan hisoblanmas ekanda, men meni masxara qilgan odamga nisbatan ikki barobar raddiya qilib yuborsam, men kechirim so'rashim kerak ekan. Al-insof minal-awsof.
Hulk deyimiz ki, adab deyimiz ki, işte insaf ham adaptan bo'ladi. İnsafli adam adabli bo'ladi. Adabli adam insafli bo'ladi. İnsaf qilmasdan turib, sen so'karkansan da, sen masxara qilarkansan da, senga javob qaytaradigan bir erkak, rijol, mujik chiqsa, kechirim so'ra derkansan. Qatta bor bunaqa qoida. Qattan to'qib olyapsizlar bunaqa qoidani. Kimsizlar sizlar o'zi? Kimsizlar? Masalan, men Abror Muxtor Ali. Ahli ilmlikni da'vo qilmayman, talabaman, lekin qo'limda talabalarim bor. Qilayotgan faoliyatim bor men. Alhamdulillah robbil alamin bu faoliyatlarimni Allohning menga bergan ne'matlari evazida zarra sariq chaqadek e'tiborli deb bilmayman o'zim. Alloh qabul qilsa alhamdulillah robbil alamin, qabul qilmasa qo'rqaman ertaga hisob kitobdan. Bu meni faoliyatim. Qo'limdan kelgan harakatni qilyapman. Lekin bir odam menga tuhmat qilsa, masalan bitta gapni gapirayapmanmi? Uni isboti uchun kel desam, masalan 10 ta odam turib olganda tuhmat qilyapti. Va bu tuhmat desam ikkinchisi qilyapti. Tuhmat bo'lsam uchinchisi qilyapti. Voy tuhmat, shu gap tuhmat, kel menga isbotla desam to'rtinchisi nima deyapti? Hammani chaqiraverar ekanda bu deyapti. Bu ham yangi yana tuhmat. Ko'ryapsizmi? Obro'sizlantirish iloji boricha musulmonlarni ichida mana shunaqangi vaziyatni qo'zg'ashda shaxsiy qahramon yasab olishgan o'zlaridan. Qo'qonlik ukamiz aytayapti, nima deydi? Falonchi o'zbek qahramoni u deyapti. Ha, senga qahramon u. Sen, seni tushunchangda qahramon u, to'ppa-to'g'ri. Lekin shar'iy nuqtai nazardan qilgan xatosi noto'g'ri, qilgan ishi xato. Shar'iy nuqtai nazardan qilgan ishi xato. Sening qahramoning, seni kumiring bo'lishi mumkin. Odamlar Ronaldoni ham kumir qilib olyapti hozir. Musulmonman deb turib. Ronaldoning kumiri bo'lib Messini gapirgan odamni din dushmani deb postlarni qo'yib tashayapti. Misol uchun. Bu mezon emaski, san uchun qahramon, to'ppa-to'g'ri. Lekin islom bizga qahramonlar orqali o'rganilmaydi. Biz asl qahramonlarni islom ummatining jamoasi bilan din shariat yo'nalishi bilan o'rganamiz. Bilmagan mavzuga aloqasi yo'q odamni bunga aralashtirmasligimiz kerak. Aralashtirmasligimiz kerak. Islom ulamolarini obro'sizlantirish, ularning joniga, moliga qasd qilish sionizm protokollarida 17-chi ekan men 17mi ekan doim shuni adashtirib qo'yaman. Alohida kelgan. Ya'ni sionizm tashkilotlarini mason tashkilotlariga dunyo bo'yicha butun dunyo ya'ni axborot tarqatadigan markazlarga tavsiyalari bor. Doim tavsiya berishadi. Hamma sohada bo'lsin. Shu tavsiyalardan bittasi bir dinni inqirozga uchratish uchun uning ulamosini, obro'li shaxsiyatlarini inqirozga, obro'siga tajovuz qilish kerak deydi. Ularga nisbatan deydi tuhmat kampaniyalarini uyushtirish kerak deydi. Isbot shart emas. Gapiraverasan, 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 100-inchisida o'zing ishonasan deydi. Butun xalq ishonadi shunga. Muhim emas. Isbotlash muhim emas. Masalan, menga nisbatan bittasi to'xtamay tuhmat qildi. Oilasi haqida undoq farzandi haqida mundoq deb tuhmatlarni yozib tashayapti to'xtamasdan. Shunaqa yozyaptiki, men u odamni meni hayotimda umuman qiziq joyi qolmagan. Hayotimda, faoliyatimda menga kesishadigan joyi yo'q umuman. Lekin to'xtamay shunaqa yozyapti. Yozish oqibatida meni eshitib yurgan, menga shar'iy nuqtai nazardan meni o'ziga ustoz deb bilgan odamlar uni gaplarini olib, "Mana shu gaplar to'g'rimi?" deyapti, ta'sirlanib. Shunda men o'sha menga qilingan tuhmatlarga javob o'laroq u odamni o'zi aslida shaxsan qarzi bor menda. Mendan qarzi bor. Birovni mulkidan qo'rqmaydigan odam, birovni haqqidan qo'rqmaydigan odam kecha besunnat uchun yozilgan maqolani bugun ozgina o'zgartirib, "Sen dushman bo'lsang, senga ham qo'yib qo'yaveradi u." Shunaqa u maqolalardan o'zining shaxsiy hayotiga manfaat uchun foydalanadi. Devordim. Va bu aytgan gapimga birodarlarimizni guvoh qilib aytaman, olib kelib yoki meni chaqirsa borib isbotlab beraman. Isbotsiz gap gapiramayman, gapirmayman men. Endi buni nima deyapti boshqalar? Boshqa ba'zilar aytayaptiki, o'zini do'stini aybini ochib tashadi deyapti. U birodar, men do'stimning aybini ochayotganim yo'q. Menga qilingan tajovuzga javob beryapman men. Menga hech kim hech narsa demasa,
hech kim hech narsa demasa, misol uchun hech kim hech narsa demasa emas, haqorat qilmasa, so'kmasa, o'zidan o'zi tuhmat qilmasa javob bermayman. Lekin tuhmat qilsa raddiya sifatida, bu ham shaxsimga emas, tuhmat qilsa din, shariat nuqtai nazaridan shu qilgan tuhmati zarar ehtimoli bor desa, raddiya beraman. Javob beraman. Va bu javobimdan keyin menga nisbatan kimdir dushman, do'st bo'lib qolishligini mulohaza qilmayman. Bu meni vazifam deb bilaman, ya'ni shar'iy nuqtai nazardan bu islom asosi deb bilaman. Raddiya yozayotgan paytida suiqasga uchrashligi mumkinligini ulamolar biladi. Men o'zimni ulamolar safida deb buni kimgadir nam yo'q bermoqchi emasman. Bu mutlaq bugungi kundagi holat vaziyatni aytayapman. Meni gapimni eshitayotgan odamlar bor. Sizni hamma yomon ko'radi deb o'sha qo'qonlik bola aytayapti. Yomon ko'rsa hamma deganda sen kimni aytayapsan? Atrofingdagi 5 ta odamni aytayapsan. O'sha 5 ta odamni 8 tadan profili bor, o'shalardan aytayapsan. Lekin sen bilmaysan-ki, menga kelib o'zini e'tirofini, e'tiborini izhor qilayotgan odamlarni ko'rmagansan-ki, bilmagansan, isboting yo'qki. Desangiz yana boshlaydi falsafa. Safsata o'zining falsafasi, o'zining g'ordan chiqqan fikrlarini yana gapirishni boshlaydi. Mana shu narsalarga birodarlar e'tibor berishimiz kerak. Shariat asosli din. Ulamolarga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Hamma gapni din deb gapiravermaslik kerak. Og'ziga kelgan gapni. Kalaka qilyapsizmi? Albatta buning javobi keladi sizga. Bu aniq bu. Asosli bo'lsangiz qiling, gapiring. Asosingiz bo'lmasa to'xtang. To'xtang. Lekin o'sha insonning tabiatiga ko'ra biz musulmon sifatida boshqa bir musulmonga nisbatan adovatga chek qo'yishimiz kerak. Doim isloq tarafdoriman. Men har doim kelinglar, voy, kelinglar, gaplashaylik degan gapni ko'p gapirishim kela olmagan odamlarni g'ashiga tegyapti-da, ular ikkita gapni gapirib turib janjal qilib odamlarni chaqiraveradi deyapti. Gapimni xunuk ko'rsatishga urinchayapti. Unaqa emas, birodar. Men tayyorman. Xatolarimni bo'ynimga qo'yib bergan odamga haqqiga duo qilaman. Qo'limda mablag'im bo'lsa pul beraman. Xatoda davom etish xatarli narsa. Lekin aytayotgan gapimga, da'voyimga shar'iy nuqtai nazardan asosim bormi? Tuhmat qilaring. Tuhmat qilavergan bo'lsang, unda tayyor turlaring, tuhmatchiga qarshi raddiya beramiz. Albatta beramiz. To'xtamaymiz. Meni masxara qilar ekanda, masxaraga javob bersam, bergan javobim haqoratimishda kechirim so'ramishman. Qayerda bor shu mezon, tarozi qayerda bor? Sizlarga haqorat bemalol. Shu jim tursin, faoliyatini to'xtatsin. Faoliyatimni to'xtatsam, ular xohlagan ishini qilish kerak, shunaqami? Yoki faoliyatni sizlardan so'rab boshlaganmidimki, sizlar aytsanglar to'xtataman. Meni gapimga hamma ergashsin degan da'voyim ham yo'q. Alohida bot, alohida kanallar ochib olishibdi. Shaxsan men uchun. Alohida. Kim tarafda ekanliklarini ochiq-oydin ko'rsatishyapti o'sha joyda. Men bir ma'noda xijolatdan bo'ldim o'sha kanallarni ba'zisini ko'rib. Odamlar tashayapti-da menga. U joyda Yusuf Qardoviyni Dajjol deyapti. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni kofir murtad deyapti. Na'udubillah. Yusuf Ramazon Buti rahimahullohni saroy mullasi murtad haromga fatvo qilib bergan deb tuhmatlar qilyapti. Davomida meni aytibdi. Bir ma'noda xijolat qildim shunday ulug' zotlar yonida zikr qilinganimga. Men ularchalik xizmat qilmaganmanki, qila olmayapmanki, umidim bor, ularchalik xizmat qilish rejam bor, umidim bor. Allohdan rajoyim bor. Lekin ular o'sha alohida guruh to'plab olib shu gaplarni yozishyapti. Va shularning gaplari ijtimoiy tarmoqda ommaning oldida tuppa-tuzuk birodarlarimizning tilidan chiqyapti. Ko'rmaganki meni, ko'rmasang gaplashmaganki, aytgan gapiga savol bermaganki menga. Savol beryapti, bir odam aytyapti-ki menga savol beryapti. Men javob berganimda agar shaxsiy tushuncham, shaxsiy fikrim bo'lsa, otib oling, kerak emas shaxsiy fikr. Oyat aytyapman, hadis aytyapman, ummatning ijmosini gapiryapmanmi? Nimaga menga sakrayapsiz? Nimaga sakrayapsiz? Yoki kelib isbotlolmaysizmi? Shunchalikmi?
dinga tashvishingiz zo'r ekan, keling ayting, to'xtating meni. To'xtatay, tamam, faoliyatimni to'xtatay, shariatga zid bo'lsa. Tuhmatni qilaverish, o'sha menga nisbatan hozir bitta jurnalist deyishyapti, tuhmatni qilaverish oqibatida odamlar undan ta'sirlanadi, albatta ta'sirlanadi, bu psixologiya. Kelib mendan so'raganlar bor, shu kunlarda ko'p savol bo'lgani uchun majbur bo'lyapman. Kim hamma haqimda gapiryapti ekan deyishga. So'raganlar bor. Maşallah uzulup qolyapti. Demek o'shunaqangi masalaning aslini so'raganlar bor. Aslini tushuntirsam, uzr so'rab ketishyapti. O'sha masalalarga demak e'tibor berishimiz kerak. Ulug'bek Abdujalilov degan birodarimiz nomli Shayx Said Fuda ibn Taymiyaga raddiya beradilar. Shayx Ali Ahli Sunnata ibn Taymiya haqida ham katta ulamolar shiddatli gapirishgan-ku. Nomli qanaqa pozitsiyada bo'lishimiz kerak shu haqida. Shayx Buti ibn Taymiyani tuhmat qilishgan degan bo'lsalar, unda qolgan ulamolar tuhmatchi qilib qo'ymaymizmi? Qaysi tomonda turishga aniqlolmayapman debdilar. Bu haqida bir ozgina xulosa berganman. Ibn Taymiya rahimahullohning fikrlari, dunyo qarashlari, u kishining kitoblari va u kishining faoliyatlariga bizni yurtlarda hozir ehtiyoj yo'q. Ehtiyoj qanaqa ma'noda? Uni o'rnini to'ldira oladigan mazhab ulamolarining manbalari yetarli. Xossatan bizda Ibn Taymiyaning fikrlaridan foydalanib Ibn Taymiyaning gaplarini kesib olib, o'sha bilan xavorijiylik tushunchalarini tarqatadigan jamoalar ko'pligi uchun ular har doim Ibn Taymiya rahimahullohni sotaverganligi uchun Ibn Taymiya yomon ko'rinib qolganlar. Davlat miqyosida ham u kishining asarlari tavsiya qilinmaydi. Kitoblari chiqsa, noqulaylik yuzaga keltiradi. O'sha ma'noda biz u kishining asarlarini o'qishimiz, misol uchun xavorijlarga qarshi raddiya sifatida manbaga ega bo'lib, Ibn Taymiya bunaqa demagan. Ibn Taymiyani sen gapini kesib olyapsan. Aslida mana bu joyda mana bunaqa degan deyish uchun o'qishlikka muammo yo'q. Ya'ni buni mutaxassislarga tavsiya. O'sha ma'noda. Lekin u kishini o'zining zamonasida yetuk ahli ilm ulamolardan bo'lganligida aksar ulamolar ittifoq qiladi. Lekin o'z davrlaridagi o'sha u kishidan biroz o'tgandan keyin Tojiddin Subkiyga o'xshagan zotlar Ibn Taymiyaga nisbatan raddiya berishgan, u raddiyalarida o'shanga suyanib o'zi davrdagi gaplarga ko'ra u kishini biroz salbiy sifat bilan tarqalib qolganlari ham bor. Umumiy xulosa bizni pozitsiyamiz shu. Ibn Taymiya rahimahulloh musulmon zot bo'lganlar, dinga xizmatlari bo'lgan, ayniqsa rofizalarga, shiyalarga nisbatan raddiya manbalarda Ibn Taymiyasiz bo'lmaydi. Shiyalar agar xuruj qilsa, ularga raddiya qilaman desangiz, fikriy ma'noda Ibn Taymiyaning minhoji davriga chiqadi. Nasroniy yahudiylarni qayerdan, qaysi joydan u kishiga raddiya berish kerak bo'lsa, Ibn Taymiya juda katta xizmat qilgan. Bu ma'noda ishlari juda baland, faqat bu yerda kalom ilmiga kirish, nuzul masalalari yoki payg'ambar alayhisolatu vasallamning qabrlarini ziyorat qilish, bid'at masalalarida hatto shogirdlari ham aytgan tomonlari bor. Ustoz biroz haddan oshib ketdilar degan. Ya'ni Ibn Kasir Shayx Muhammad ya'ni Taqiyiddin Ibn Taymiyani shogirdlari bo'lgan, Imom Zahabiy ham kishining shogirdlari bo'lgan. Juda yaxshi e'tirof qilsalarda, ba'zi masalalarda u kishi hech kim bilan kelishmagan degan. Bu tabiat. Agar Ibn Taymiyada shunaqa tabiat bo'lmaganda edi, u kishi yumshoq ha bo'pti deganda edi Ibn Taymiya bo'lmasa-da, ya'ni o'sha tabiat bilan u kishi yanada maydonda qaynoq tura bilgan. O'sha tomonlarni ham e'tiborga olishimiz kerak. Demak, umumiy xulosa shu. Millat o'laroq islom ummatini hammasini bir bag'rida ko'rishimiz kerak. Ya'ni bir davrada musulmon deb bilishimiz kerak. Ulamolarimizni e'tiborga olishimiz kerak. O'ziga har turli nomni qo'yib olib, din, shariat nuqtai nazaridan bitta matnni tuzuk quruq tarjima qilib bera olmaydigan, islom ummatiga shar'iy yo'l ko'rsatishlikka aqli doirasi yetmagan odamlarni imomlar undoq qilish kerak, imomlar mundoq qilish kerak degan gaplariga nasihat qilib raddiya berishimiz kerak qo'limizdan kelsa. O, sen kimsan? To'xta. Xato qilayotgan bo'lsa, uni o'zi imomligiga javob beradi. Sen kimsan? Deyishimiz kerak.
bu ulamolarimizga nisbatan obro' ma'nosidagi suiqasd, mana shu suiqastlarning oqibatida odamlar tashqarida qancha odam qarab turibdi, biz faqat musulmonlar emas yer yuzida. Bularni qayeridan zarba bersak bo'larkin deb reja qilib, plan ushlab turgan katta-katta tashkilotlar bor, ular qarab turibdi. Ha, falon imomni, demak, hozir kallasini olib tashlasak, misol uchun falonchini qo'li bilan butun boshli falonchilarni hammasini boshini olsak yetadi degan o'yinlar bor. U o'yinlarni tushunmaydi-da, imomlar chiqish kerak, imomlar undoq qilish kerak, imom mundoq qilish kerak. Sen hali tug'ilmasdan turib ota-onangni nikohlagan o'sha imom. Sen nasihat bera olmasding o'sha paytda, ota-onangni nikohlayotganda. Qo'pol gap, to'ppa-to'g'ri, lekin haddimizni bilishimiz kerak, chegaramizni bilishimiz kerak. Imomlik bu sharaf, bu imomlik islomni shiorlaridan. Imomlar ya'ni imomlarning ro'yxatini tuzib o'ldirishlikka eng yaqin misollardan biri IŞİD. Shu Abdulloh Buxoriy IŞİD'ni maqtab, IŞİD haqida butun dunyo ulamolarini ochiq xati, ularga nisbatan raddiyalarini o'qib, to'g'ri xalifalik to'g'risida bizni orzuyimiz degan kichkina-kichkina gaplarini, madaniy gaplarini olib, mana mana shu gap to'g'ri. Qolgan hammasi botil deb Buti rahimahullohni dajjol deyapti Abdulloh Buxoriy. Yusuf Qarzoviyni dajjol deyapti. Dunyoni fasodga to'ldirgan odam deyapti. Ana shu IŞİD toifasi arab diyorlarida juda katta ro'yxatni qo'yib, qatluhum matlub degan. Bularni o'ldirish, bularni qatl qilish matlub ish. Kim bizni tarafdorimiz bo'lsa, suiqasd qilib o'ldirsin, fatvo qilishgan. Bularda ichida Saudiyaning muftisigacha bor. Oli shayxgacha bor. Yusufda Yusuf Juma bor. Ahmad Toyib bor, Misrning ulamolaridan. Libiyaning ulamolari, Lubnonning ulamolari, ya umuman Suriyaning ulamolari juda katta-katta bor. Xuddi O'zbekistonga kelib ham ulamolarning ro'yxatini tuzib o'ldirishga harakat qilganlarning fikrlari bilan bir xil. Musulmon ushalar. Lekin mana bu obro'ga tajovuz qilish, ularni har turli xunuk nomlar bilan nomlash, ularga obro'siga boshqalarini yomon fikriga olib kelishlik uchun qilingan harakat o'sha suiqasd bilan bir xil. Mana shundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ulamolarimizni Alloh taolo tiriklarini o'zi muhofaza qilsin. Xususan Taqiy Usmoniy hafizahullohning uchragan musibatlariga Alloh subhanahu va taolo ajr bersin. Endi bunaqangi dushmanlarning xiyla makrlarini bundan keyin ham mag'lub bo'lishligida Alloh subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Bizlarni shunday zotlarga ergashib, ularning asarlarini o'qib, xalqimizga, millatimizga ularni yetkazib berishligimizda kuch-quvvat ato qilsin. Samimiy, xolis musulmon birodarlarimizni tarafkashlikdan o'zi asrasin. Faqat bitta jamoat bo'lib olib, qolgan hammani saroy mullasi, ya'ni siyosatga o'ynaydigan deb masxara qiladigan odamlarga insof bersin. O'zi shariatni bilmasdan turib shariatdan gapirayotgan odamlarga Alloh subhanahu taolo insof bersin, tavfiq bersin. O'zining mantiqi, g'or mantiqi, madaniy hayotga tavsiya berayotgan odamlarga ham Alloh taolo insof bersin. Barchalarimizni islom ummatining jamoasi, ahli sunna va jamoada birlashtirsin. Alhamdulillahi robbil alamin musulmonligimizga Alhamdulillahi robbil alamin ikki karra ahli sunna va jamoa ekanligimizga va mana shu yo'lda dunyoda hayot kechirib, qiyomat kuni ham shu maslakda, shu mazhabda tirilishimizni, ya'ni ahli sunna va jamoada bosh ko'tarishimizni Alloh subhanahu va taolo nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum ورحمة الله وبركاته